Do'stim, mana buni qaragin, Tarnoz yangi filial ochilibdimi? O, bormaymizmi? Bu bezovta qilmalaring, hozir o'tirishdaman. Bo'pti. Ha, nima qildilaring? Keldi mana u. Nuqul bitta odam kutib qolaveramiz bor-u. Nuqul ishdan ortmaydi, muammolarga o'ralashib qolgan. Sanchisan, nuqul unga to'layverasan. Shu kerakmi? Nima kerak bor o'zi? Quruqdan chopish kerak bu bolani bor-u. Nima deganing bu, Beknazar? Necha yil o'rtog'miz u bilan. To'lasam uni shotin to'laman. Senga nima og'irchiligi tushyapti uni? Yaxshimisan, o'rtoq? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Yaxshimisan, yaxshimisan? O'rtoq, qaraysan, bormisan? Hozirgina o'zi seni maqtab turuvdim. Ko'rinmaysan? Ha, yuribmiz. Shu ro'zg'or tashvishlari bilan. Nima gaplar o'zlaring? Charchamayapsizlarmi? Tarnozni yangi filiali ochilibdi ekan, shunga boramiz deyapmiz. Bolalar, ming bor uzr. Hozir qizimni mazasi bo'lmay qoldi. Uyga yana qaytmasam bo'lmaydi. Keyingi safar o'tira qolaylik. Yo'q, do'st, bizdan u yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Boringlarga shukur. Rahmat. Ko'rdilaringmi bolalar? Nuqul shu muammodan boshi chiqmaydi. Bugun maza qilib o'zimiz o'tiramiz, u ketaversin. Menga qaragin, qanaqa do'stsan o'zi? Oldinga kelganda yaxshilab, orqasida yomonlashingchi. Mani sanaqa do'stim yo'q. O'rtoq, bu ham rasxoddan qochdi shekilli. Bugun o'zimiz maza qilib o'tiramiz shekilli, ha? Rostdan ham Beknazar 200 damachi bo'lib qolibsan. Meni ham ketimdan yomonlasang kerak ketsan. Rostdan ham 200 lamachi bo'lib ketyapman shekilli. O'tirishda yaqinlarimni birma-bir yo'qotaman. Yaxshisi issig'ida ulardan kechirim so'rayman.